Agarda mana sizlarga tavsiya qilgan тоналка qimmatli qilsa, unda bu тоналка ni o'rniga mana bu SPF ishlatib ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Chunki bu SPF, qizlarjonlar, ham тоналка, ham SPF vazifasini bajaradi. Mana, ko'ryapsizlar? Mana shu surib olasiz. Man buni ko'rsatganman, тоналка ni surish uchun judayam удобный bo'lgan кисточка. Sizlar buni bemalol SPF surishga ham ishlatsanglar bo'ladi. Yuzinglarda shunaqa tabiiy, tiniq va judayam tez suriladi. Judayam tez suriladi, qizlar. Xuddi Saint Laurentni teksturasi bilan bir xil chiqarilgan. Shuning uchun man bugun Saint Laurent emas, man buni surishga qaror qildim. И yuzingizda shunaqa tabiiy turadi, xuddi anavi kosmetologlar oldiga borganingizda yuzi yaltirab turadi-yu, shunaqa bo'lib turadi. И judayam teksturasi.